Aytib qo'ying, aka. 94lik. 94lik, hop. 595. 595. 11. 11. 90. 90. Bo'ldi. Kerak bo'lsa, telefon qilishaveradi, aka. Ha. Rahmat. Hop, mana shu xashaklar, akalar. Bu qopligi nechi pul ekan, akalar? 70 ming so'm. Mana shu katta qopdagisi lekin. Yer yong'oq. Qo'shilganmi bu yo tepasiga? Ash holatda. Ha, yer yong'oqni o'zi. Yer yong'oq bagi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Mosh debman men buni. Yer yong'oq to'pon 70 ming so'm ekan mana. Gap yo'q, mana shuni olish kerak, zo'r bo'ladi. Yer yong'oq. Hop. Changang mashinadagi 900 ming ekan, adashmasam shunaqami yo? 900 mingga berilmayapti. 900 mingga berilmayapti. 1 millionga berib beraverasiz. Ha? Ha, beraveramiz. Telefon nomerini aytib qo'ying, to'ktiraman deganlarga ehtiyot. 33lik. 33lik. 210. 210. 20 23. 20 23, ha? Bo'ldi. Akalar, xudo xohlasa yana videolardan chiqarib turamiz. Kanalga obuna bo'lib, hop, kommentariyada o'z izohlaringni qoldirasizlar, akalar. Bizni xudo xohlasa qo'llab tursalaring yana yangi-yangi videolardan chiqarib boraveramiz. Efir orqali ko'rishguncha, akalar, sog' bo'linglar.